Alo. Alo. Go'zal, xushchaqchaq singiljonimiz Sabinaxon siz bo'lasizmi? Assalomu alaykum, ha. Sog'misiz, salomatmisiz? Kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat. Go'zal singlim, mana bugungi kunning qirolichasi ekansiz. Sizni shu munosabat bilan tabriklaymiz. Rahmat, kattakon. Biz sizga Telegram ijtimoiy tarmog'ida o'z faoliyatini olib borayotgan 1000dan ortiq kuzatuvchilariga ega bo'lgan tabriklar yomg'iri loyihasidan bezovta qilyapmiz. Siz bilan g'oyibona suhbat qurayotgan men boshlovchi Muborakxon bo'laman va suhbat qurib turganimdan bag'oyatda mamnunman, singlim jonim. Rahmat. Men ham xursandman. Rahmat. Mana bugungi shunday chiroyli kun siz uchun. Siz shunday chiroyli kunning malikasisiz. Chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Va ishlaringiz rivojini, orzularingiz ro'yobini, Allohimning salomini, Qur'onning nurini, qalbingiz iymonga, yuzingiz quvonchga, yuzingiz nurga, kuningiz esa xayrli va solih amallarga to'la bo'lsin deya Allohimdan so'rab qolamiz siz uchun. Rahmat, kattakon. Rahmat. Rasulimizning chinakam yurdoshlari bo'lish siz u bizga nasib ro'z aylasin. Nasib. Nasib inshaalloh. Bilasizmi go'zalim, bizning loyiha oddiy loyiha emas. Bu loyihaga ko'ngil mehr, muhabbatidan molam, doimo yaxshiliklar ulashadigan insonlar, sizni juda ham yaxshi ko'radigan insonlar murojaat qila olishadi. Singiljonim, go'zalim, siz Allohimning suygan bandalari qatorida ekansiz. Yaqinlaringiz, jonga yaqin jondoshlaringiz sizga murojaat qilishgan. Sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Kim va qaysi yaqiningiz bizga maktub yo'llagan bo'lishlari mumkin? Endi bilmadim, sizlarni o'ylayotgan qilib, men o'ylamadim, jonim bo'lsa kerak. Mashalloh. Suyukli nabirajonlari ekansiz, ko'nglingiz hech kam adashmadi. Men jonim, jahonim, go'zalim, mitti farishtam deya buvijoningiz maktub yuborganlarimizga. Va sizni so'raganimizda biram iliq fikrlarni bildirib, bobojoningiz Shavkat bobo, yana Ismoil bobo, bibilaringiz Gulnora, Gulchehra, otajoningiz G'ulomjon, onajoningiz Mohichehra, opajoningiz Sevinch, ukangiz Javohir, ammajonlaringiz Gulsara, Gulhayo, Gulasal, jiyanlaringiz Jasmina, Madina, Hadicha, Oybarchin, Homid, Komil, Izmuhammad, Sumaya, xolajonlaringiz Gulmira, Gulsanam, tog'ajonlaringiz Mustahkam hamda yangajoningiz, jiyanlaringiz Dinara, Dilnura, Muharramxonlar hamrohlik qilmoqdalar, qabul qilib olasiz. Rahmat, amallarga. Sizni juda ham yaxshi ko'rishar ekan. Rahmat. Sizga maktubni o'qib eshittirishdan avval savol bilan murojaat qilsam maylimi? Mayli. Sevimli, suyukli buvijoningizga buvijoningizni sizga qaysi xislatlari yoqadi? Ana shu xislatlariga o'xshasam qaniydi deb o'ylaysiz? Hamma xislatlari yoqadi, lekin menga yoqadigani hammasiga e'tibor beradilar, har bitta narsaga e'tibor beradilar. Biron bir xato narsa qilsa agar urushni o'rniga yaxshi tushuntiradilar. Keyin biylar yomon hamma narsaga havas bilan qaraydilar. Yoshingizdan bo'lsin, bizani katta qilganlar rahmat. Kattakon rahmat biyjonimga, ikkala biyimga ham rahmat. Mashalloh. Buvijoningizni sizga bo'lgan ta'riflari, biz buvijoningiz bilan ko'pdan beri tanishmiz, bizga ham juda ham yoqadilar. U kishini mehribonchiliklari, muhabbatlari, yaqinlariga bo'lgan e'tiborlari bu buyuk ne'mat. Qadrlaylik, qadriga yeting. Bunaqa buvijonlar, bunaqa nabirajonlar, sizga o'xshagan mehribon insonlar ko'payaversin deyman dunyoda. Aytgansiz. Unda men buvijoningizdan kelgan maktub xatini o'qib eshittirishni boshlasam maylimi? Mayli. Rahmat. Tilaymiz suvdek musaffo hayot. Hech qachon rejalar bo'lmasin barbod. Osmondek poyonsiz baxtni aylang siz qabul ushbu tabrikni. Doim baxt, iqbol sizga yor bo'lsin, yuzingiz nurlarga to'lsin, qadrdonim, eshiting qalb so'zimizni, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Qalbimning, ko'zimning quvonchi, mehribon, oqko'ngil go'zal qizim Sabinaxon. Seni bugungi shukronali kuning bilan muborakbod etaman. Doimo go'zal chehrang hamisha porloq, ko'zlaring quvnab, neni bizani yonimizda o'ynab kulib yurgin inshaalloh. Baxting butun, rizqing esa ulug' bo'lsin seni. Doimo yomon juftlardan, yomon nazarlardan, yomon ko'zlardan Allohimning o'zi asrasin. Seni biz juda ham yaxshi ko'ramiz. Seni ko'zlaringning quvonchini ko'rib yurish, sen bilan faxrlanib, orqangdan doimo yaxshi so'zlar, rahmatlar eshitish bizga, bobojoning va menga, otajoning, onajoning uchun katta baxt. Jonajon, nevarajonim, tavallud ayyoming bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hayotingda har doim quvonch, baxt, omad, sog'lik yo'ldoshing bo'lsin. Sen bizning hayotimizga kirib kelgan kun eng unutilmas, eng baxtli kunlardan biri bo'lgan. Yuzingdagi tabassum arimasin. Qalbingda har doim mehr va ezguliklar yashasin. Orzularing ushalib, hayotingda faqat yorqin kunlar bo'lsin. Omadli yo'llar bo'lsin. Ilmli, odobli, mehribon va kamtar inson bo'lgin. Yaratuvchim seni har doim asrasin. Doimo baxting ochiq, yo'ling ravshan bo'lsin. Biz sen bilan faxrlanamiz. Shunday chiroyli bo'lib orqamizdan qolinglar ilohim. Yaxshi o'qishlarga, ishlarga kirgin. Yurtimizga, elimizga kerakli kadrlar bo'lib yetishgan. Shunday baxtli yashaginki, baxt qayerda deyishsa, sen turgan yerni ko'rsatishsin odamlar. Seni biz juda ham yaxshi ko'ramiz. Muhabbat bog'ining mevasi o'zing. O'zimga o'xshaydi yuzing, qosh ko'zing, ko'zimga to'tiyo bosgan har izing, umrimda porlagan yulduzim. Sen hali eng baxtli bo'lasan qizim. Bilmaysan, dard bilan yomon og'rindim. Chaqaloq yig'isin qancha sog'indim, baxtning yo'qligini farzandlik bildim, dunyoga keliboq yoritding yuzim. Sen hali eng baxtli bo'lasan qizim. Garchi qo'llaringdan hassa tutganda, ko'nglimdan ajib bir hislar o'tganda, armon hayotimdan bir zum ketganda, Allohga aytaman shukrona so'zim. Sen hali eng baxtli bo'lasan qizim. Otangni, onangni tutgan ohsan, yo'llarin yoritgan ko'kda mohsan, padarim, volidam, o'g'inchog'isan, mehribon inson bo'l yetadi ko'zim. Sen hali eng baxtli bo'lasan qizim. Oqil mard kuyovni nasib aylasin, to'ylarda o'g'limday belni boylasin, Xudoyim eng buyuk baxtga shaylasin, doim kulib yurgin duoda o'zim. Sen hali eng baxtli bo'lasan qizim deya maktub xatlarga yakun yasaganlar. Bu joningiz qabul qilib olasiz, go'zalim. Rahmat, kattakon. Sizga ham rahmat. Bu joningizga niyatlaringiz, istaklaringiz, rahmatlaringiz, bir so'zlaringiz bo'lsa marhamat. Avvalambor hammalarga rahmat. Shu kungacha kelganimga shular shular deb shu kungacha keldim, rahmat. Kattakon, Bijon, sizga alohida rahmat. Har doim oldimda bo'ldingiz, shu har doim поддержка qilib turdingiz, rahmat kattakon. Sizda Bijon hech qayerga yo'q. Rahmat kattakon. Gulchehra, sizga ham rahmat, bilim berdingiz. Siz ham motivatsiya, поддержка berdingiz, rahmat hammalaringizga. Dadajon, nanajon, sizlarga ham rahmat. O'qishimga ruxsat berib, shuncha umringizga berganimgacha IELTS oldim, sertifikat oldim. Shungacha yordam berdingizlar o'zlaringiz, rahmat kattakon. Ilohim, yuksak yutuqlarga erishgan insonni orqasida hamisha yaxshi insonlar podeshada turishadi. Shu mandan qaytmasa Xudodan qaytsin, sizlarga rahmat. Ilohim yenim kelsin. Shunday mehribon insonlaringiz bor ekan, siz eng baxtli insonsiz, eng baxtli qizsiz. Xudoga shukur. Albatta shukur. Boshqalar sizga havas qiladigan darajada baxtli ekansiz. Shunday, Xudoga shukur. Ilohim, ko'zlaringiz hech qachon namlanmasin, namlansa-da bu faqat quvonch ko'z yoshlari bo'lsin. Baxtingiz butun bo'lsin. Qalbingiz iymonga, uyingiz quvonchga, yuzingiz nurga to'lib yursin inshaalloh. Rahmat. O'ylagan orzu niyatlaringizga yetib yuring. Sizdan mehr-muruvvatli insonlar dunyoda ko'p-ko'p bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Baxtli bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazing. Rahmat, sizga ham rahmat kattakon. Sizga ham rahmat, mehribon, iliq til so'zlaringiz uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, sog' bo'ling. Uzhits.net taqdim etadi. Sochlarimni silaydi, kulib kulib qaraydi, erkalashim so'raydi, qizim ona qizim. Ginalarga qaramay, biror yupanch tilamay, mehrin berar ayamay, qizim ona qizim. Quyosh kular yuzida, mehr to'la ko'zida, biram shirin o'zida, qizim ana qizim. Quyosh kular yuzida, mehr to'la ko'zida, biram shirin o'zida, qizim ana qizim, qizim ana qizim. Ishlarimga yo'l ochib, duo qilar qo'l ochib, ishlarimga yo'l ochib, yo'llarimga baxt sochib, qizim jonim qizim, yo'llarimga baxt sochib, qizim ona qizim. Quyosh kular yuzida, mehr to'la ko'zida, biram shirin o'zida, qizim ona qizim. Quyosh kular yuzida, mehr to'la ko'zida, biram shirin o'zida, qizim ona qizim, qizim ona qizim. Pokiza yurak bo'lgin, eng shirin tilak bo'lgin, shu yurtga kerak bo'lgin, qizim ona qizim, shu yurtga kerak bo'lgin, qizim ona qizim. Quyosh kular yuzida, mehr to'la ko'zida, onasining yuzida, qizim ona qizim. Quyosh kular yuzida, mehr to'la ko'zida, onasining yuzida, qizim ona qizim, qizim xuddi.